2022 yılının 6 ayı statistikasiga ko'ra 4000 yakın yol transport hodisalari sodir bo'ldi. Aytilishicha bu o'tgan yilning mos davriga nisbatan 5.2% ga kam, ammo baribir kichik ko'rsatkich emas. Hodisalarning qariyb 4dan 1i tezlikni oshirish oqibatida yuzaga kelgan. Salkam yarmi esa piyodalarni urib ketish bilan bog'liq. So'zlarimizni eshitib turgan tomoshabin yana avtohalokatmi deya yurak hovuchlashi tabiiy. Ammo bu galgi mavzu sal boshqacharoq. Kuni kecha, ya'ni 24-fevral kuni ijtimoiy tarmoqlarda qarshidagi mashinalardan birining gaz baloni portlab ketgani xabari tarqaldi. Odamlar bu postdan xavotirga tushishgani tabiiy. Negaki shu kabi holatlar inson umriga zomin bo'lishi hech gap emas. Xo'sh, aslida voqea qanday bo'lgan edi? Joriy yilning 24-fevral kuni Qarshag'ar hududida joylashgan avtomashinalarga gaz quyish shoxobchasida Nexa 3 avtomashinasi gaz quyish vaqtida gaz balonining nosozligi oqibatida portlash holati yuzaga kelgan. Hodisa natijasida tan jarohat olganlar yo'q, transport vositalariga moddiy zarar yetgan. Hozirgi kunda mazkur holat yuzasidan mas'ul idoralar tomonidan surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Shu o'rinda barcha haydovchilardan transport vositalarida o'rnatilgan gaz balonlarini o'z vaqtida texnik ko'rikdan o'tkazishlarini, o'zlari va yaqinlari hayotlarini xavf ostiga qo'ymasliklarini so'rab qolamiz. Aytib o'tilganidek, viloyat markazidagi metan quyish shoxobchasida Nexia 3 avtomobili portlab ketadi. Yoqilg'i quyish vaqti shunday noxushlik yuzaga keldi. Boisi aniq ta'kidlanganidek, transport vositasining texnik ko'rikdan yetarli darajada o'tmagani. Yaxshiki, yaratganning mo'jizasi bilan hech kimga zarar yetmadi. Keksalarimiz duoga qo'l ochishar ekan, o't balosidan, suv balosidan asrasin deyishni kanda qilishmaydi. Ammo gohi ishga shoshartganmiz, bu so'zlar ham malol keladi bizga. Qo'limiz toliqib, tezroq tugatishsa-chi deya ichimizda takrorlagan vaqtlarimiz ham bo'ladi. Lekin yurakdan qilingan har bir yaxshi tilak albatta amalga oshadi. Buni anglasak va ehtiyotkorlikni unutmasak, yuqoridagi kabi vaziyatlar aslo kelib chiqmaydi.